qilyapti, fohishalik qilyapti. Bir oilani yaxshi kelini bo'lishi mumkin edi, bir erkakni yaxshi xotini bo'lishi mumkin edi, 4-5 ta bolalarga yaxshi ona bo'lishligi mumkin edi, qaynatani xizmatini qilishligi mumkin edi, hamma baraka topsin shu ajoyib qiz degan nomni olishligi mumkin edi. Nimaga erishyapti hozir? Qani bugun u bilan, ertaga anov bilan, oxiri shu yo'llarda yurib hozir qarib ko'rganda odamni eti junjika degan bo'lib ketgan, ajin bosib ketgan ahvolga tushganda nima bo'lyapti ular? Qani kim ularni hurmat qilib, bu mana bu yerda o'ting, bu hoji oya deyaptimi shular? Hech kim deganmiz demaydi ham. Qizlarimiz shu narsani qilyapti-ku, shu yo'llarga yuryapti-ku bugun. Butun internetlarda, hamma butun dunyoni hamma yoqda o'zbekni ayollari, o'zbekni qizlari o'zbek millatini oyog'iga bolta uryapti. Onalarimiz shunaqamidi? Onalarimiz shunaqa ta'minotlarga, shunaqa ma'lumotlarga arzirmidi? Onalarimizni eslang, 50 yil, 60 yil nariyog'ini eslang. Onamiz ko'chaga chiqib o'narroqqa bormoqchi bo'lsa, erini erkak ko'ylagini, o'g'lini erkak ko'ylagini boshlariga yopib chiqishardi. Erkaklar kelayotgan bo'lsa, devorga qapishib yuzini bekitib turardi. Hayosi kuchliroqlari o'tirib turardi. Erkaklar o'tib ketib, erkakni oldini kesib o'tmasa-da ayollarimiz. Hozir ko'chadami, bozordami qarang, erkakni ustidan chiqib o'tib ketyapti, bosib. Bugungi oilaviy mojarolarda eriga san iflos deyapti. Sansirab so'kyapti. Uni yediryapti, uni ichiryapti, uni kiydiryapti. Hamma yog'ini muhayyo qilib qo'ygan. Bitta istagini qoldirmaganligi uchun men senga tegib nima ko'rdim deyapti. Nima dedi? U kechiring dadasi, bir bilmay qolman deyish o'rniga siz jim o'tiring demish. Chakagingizni o'chirib o'tiring. Hamma yeyotgan, ichayotganingizni qilyapman-ku. O'zingiz o'tiribsiz, umringiz choyxonada o'tyapti. Narda o'ynab o'tkazyapsiz kuni bilan. Bir so'm olib kelyapsizmi? Qachon oxirgi marta 2 kilo go'sht olib keldingiz? Qachon oxirgi marta 1 qop un olib keldingiz? Hammasini qilyapmanmi? Jim o'tiring. Yerni bezuv qilib tashlagan. Ey sho'ring qur, o'l erkak bo'lmay. Xotiningga qul bo'lib. Hozir hamma ishlarimizni xotinlarimizning maslahati bilan qiladigan bo'lib qoldik. Farzand ko'rsang, xotinimiz ism qo'yyapti. Navara ko'rsang, xotinimiz ism qo'yyapti. Bir mazza, bemaza, bir televizordagi bir shilqimni nomini qo'yib qo'yyapti. Matisda ketyapmiz, Ihsonga olib ketyapti. Mendan bir 8 yoshlar katta bo'lsa kerak shu odam. Qoraki kennayingizni duo qiling deydi menga. Men aytdim, menga kennayim nima qilib berdi, men duo qilaman. O'zingiz qiling inson. Men Turkiyada ishlaydi, kennayingiz deydi, men shu Matisni bir 10 kun bo'ldi olib berdi deydi. Matisni sizmini, men duo qilamanmi kennayingizni? Qanaqa bu ahmoq, qayerdan topding bunaqa jinnini? Ey erkaklar, shu ahvolga tushib qoldingmi? Xotinni qo'liga qarab qoldingmi? Ha? Oilalarda yoshlar o'tiribdi ko'z yoshi qilib. Nimaga? Bugun o'zbek yigitida jur'at yo'q, g'ayrat yo'q, shijoat yo'q. Nimaga? Oilasiga o'tiribdi xotinni qoshqovog'iga qarab. Chunki televizorlarda o'sha o'zini yulduzman deb aytayotgan haligilar klip ishlayotganda yigitlarni qizi ketidan yig'lab yuradigan qilib qo'ydi. Klip ishlayapti, shuna qilib ko'rsatyapti. Yig'lab yuribdi. O'l otang uchun yig'lamaysanmi qilgan xizmating? Qila olmagan xizmating uchun yig'lamaysanmi otamni xizmatini qila olmadim? Duolarni olar, xotinni ketidan ham yig'laysanmi? Do'zaxiy ayollar haqida faktlar. Kunlardan bir kun Fotima roziyallohu anhu Ali roziyallohu anhu bilan qaltis hazillashib jindek xafa qilib qo'ydilar. Bu holdan o'zlari ham xafa bo'lib yig'lab o'tirganlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu holni ko'rib qizlariga nasihat qildilar. Ey qizim Fotima, agar ayol erini norozi qilib o'lsa, unga hatto janoza o'qish mumkin emas. Sizga do'zax ahli haqida xabar beraymi dedilar. Fotima roziyallohu anhu, ha, ayting dedilar. Rasuli akram sallallohu alayhi va sallam Miroj kechasida do'zaxni ko'rganlar va juda mahsum bo'lib yig'laganlar. Rasulullohning yig'laganlarining sababi do'zax ahlining juda ko'plari ayollar ekan. Ayollar shunchalik ham ko'p ekanki, ularning azoblanayotganlarining dahshatini eslab yig'lar ekanlar. Do'zaxda ayollarning aksari sochidan, tilidan, ko'kragidan, oyoqlaridan osilgan holda tagidan olov alangalanardi. Bir ayolni ko'rdim, ilon chayorlar chaqib azoblardi. Bir ayolni ko'rdim, o'zini jasadini o'zi kesib yemoqda. Yana bir ayolni ko'rdim, barmoqlarini
tilini qaychilab dodlardi. Bir ayolni ko'rdim, qornini yorib, ichaklarini yemoqda. Yana bir ayolni ko'rdim, qizdirilgan temir tobutda azoblanardi. Yana bir ayolni ko'rdim, boshi cho'chqaning boshiday, tanasi esa eshakning tanasiga o'xshaydi. Bir ayolni ko'rdim, itga o'xshab akillab yuribdi, dedilar va yuqoridagilarni izohlab berdilar. Sochidan osilgan ayol hayoti davrida bosh ochiq, ro'molsiz yurgan ayollardir. Oyog'idan osilgan ayol hayz, nifosdan poklanmaydigan va eridan beruxsat ko'chada tentiraydigan ayollardir. Ko'kragidan osilgan ayol eridan beruxsat boshqa chaqaloqlarni emizgan ayollardir. O'z jasadini yeyotgan ayol ko'chada pardoz-andoz bilan yuradigan, boshqa erkaklarni xirslantiradigan, shim va ochiq kiyinadigan ayollardir. Barmoqlarini kesib azoblanayotgan ayol, tirnoqlarini bo'yab, atirlarni sepib ko'chaga chiqib erkaklarni nazarini tortadigan ayollardir. Ilon, chayonlar chaqib azob berayotgan ayol, nopok yuradigan, peshobdan poklanmaydigan, tahorat va namozni bilmaydigan ayollardir. Boshi cho'chqadek, tanasi eshak simon ayol, chaqimchi, yolg'onchi, shallaqa ayollardir. It misol ayollar, eriga ovozini balandlaydigan, urushib ko'nglini og'ritadigan ayollardir. Bularni eshitib, Fotima roziyallohu anhu xushidan ketib qoldilar, o'zlarini yo'qotib qo'ydilar. Shunda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam juda yig'ladilar, Allohga yig'lab duo qildilar. Ahli ummat ayollar toifasini o'zing kechir deya. Bugungi kunimiz ayollari, sizchi? Siz qanday kiyimdasiz? Qanday iymondasiz? Qanday xulqdasiz? Do'zaxga iymon keltirmagan, ishonmagan inson kofirdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'zlariga ishonmagan insonlar mo'min bo'la olmaydi. Yuqoridagi hadisni insoniyatning eng to'g'ri so'z insoni Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytganlar. O'zingizni bir imtihon qiling, ey ahli ayollar, qalbim toza deb o'zingizni aldamang. Kiyimingizga, iymoningizga, tahorat, namozga e'tiborli bo'ling. Ahli erkaklar, sizlar ham ayollaringizga bir nazar soling. Dayus bo'lmang. Hayot ko'z yumib ochgancha o'tib ketadi, ammo do'zaxni Alloh abadiy qilgan. O'ylashga, o'zgarishga bugundan harakat qiling. Issiq jonmiz, ertaga hammamiz ham o'lamiz. Alloh odil hakam, odillik uning sifati. Qiyomatda adolat tarozisi qay tomonga og'ishi, jannat, jahannam tanlovi o'z qo'lingizda. Bu bari qiyomatdan keyin bo'ladigan azoblar. Albatta, qabr azobidan so'ng dunyodagi eng qattiq azobni 70 dan biriga to'g'ri kelmaydi. Alloh qabr va jahannam azobidan saqlasin. Amin. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi. E'tiboringizga havola etiladigan ushbu hikoya real voqelik hisoblanadi. Bir ota o'g'li bilan bo'lgan voqeani hikoya qiladi. Qorbobo va Qoribobo. Dada, hammanikiga Qorbobo kelar ekan. O'rtoqlarim maqtanib yurishibdi. Biznikiga ham kelsin. Keladi bizga ham, o'g'lim. Faqat Qorbobo emas, Qoribobo. Iye, u bobo qora bo'ladimi? Qora emas, Qoribobo. Qur'ondan ko'p suralar yodlagan bobo. Kelib hamma bolalarni qancha Qur'on yodlaganini tekshirib ketadi. U ham qizil tonli, oqsoqolli bo'ladimi? Yo'q. Oq, ko'k, yashil chakmonda bo'ladi. Yoshi katta qori bobolarni soqoli oq bo'ladi. Faqat Qorbobodagi yolg'ondaki emas, rostakam bo'ladi. Ular ustoz. Uni shogird o'quvchilarining soqoli qora bo'ladi. Ular qora amaki. Qorqizi ham bo'ladimi? Qorqizmas, qoriya qiz. U hamma qizlarni yodlagan Qur'onini tekshirib ketadi. Yangi sura yodlaganlarga zo'r sovg'alar beradi. Iye, singlim hali kichkina-ku. Faqat 3 sura biladi. Unga sovg'a berishmaydimi endi? Unga ham berishadi. Qoriya qiz unga savollar beradi, imtihon qiladi. Alloh haqida, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam haqida so'raydi. Yaxshi javob bersa, unga ham sovg'a beradi. Mendan ham so'rasin, kattaroq sovg'a berardi balki. Unda bugundan boshlab savollarga tayyorlanamiz. Bo'ptimi? Payg'ambar hayotini o'qiymiz. Tahorat, namoz haqida ham so'rab qolishi mumkin.
Bo'ldi, zo'r. Hammasini o'qib tayyorlanaman. Bu qori bobo amaki ham uzoq, sovuq joylardan keladimi? Qayerda yashaydi? Qori bobo o'zini rostakam uyida yashaydi. Biznikiga o'xshagan. Anov yolg'onchi qorbobo bekor aytibdi. Uzoq sovuq joyda uyi yo'q uni. Bolalarni aldaydi u. Sovg'alari ham yolg'ondakanmi? Yo'q, sovg'alari rostakam, lekin baribir yolg'onchi. Mana, qara. U bolalarga yaxshi bo'lganing uchun sovg'a beraman deydi. Lekin sen yaxshi bola bo'lsang ham, yomon bola bo'lsang ham unga baribir. Faqat pul bersa, bolalarni uyiga keladi. Pul bermasa, hamma bolalar sovg'asiz qolib ketsa ham unga baribir. Qori bobolar, qori amakilar unaqa emas. Yaxshi bola bo'lganingni bilsa, rostdan xursand bo'lib ketadi. O'zini nevarasidek, jiyanidek yaxshi ko'rib qoladi. Qoriya qiz ham yaxshi qizchalarni rostakam yaxshi ko'radi. Yomon ish qilib qo'yganini bilsa, rostakam xafa bo'lib qoladi. Qor qizga farqi yo'q, chunki ko'pincha o'zi odobsiz qor qiz bo'ladi. Ha, Jasur aytdi, qor qizning taksida sigaret chekkanini ko'ribdi. Ana, ko'rdingmi? Ba'zi qorbobo qor qizlar aroq ham ichib yuradi. Sigaret sasig'ini bolalarga yuqtirib ketadi. Haqiqiy qori amakilar, qori qizlar unaqa yomon odatlardan uzoq yuradi. Zararli iflos narsalarga yaqin bormaydi. Anavichi mutikda qorboboni sovg'a saqlaydigan ishxonasini ko'rsatgan. Hammasi yolg'ondakan bolam. Ishxonasi ham yolg'on. Santa Clausing ham g'irt yolg'on. U yil bo'yi boshqa ish qilib yuradi. Faqat yangi yil yaqinlashganda o'zicha soqol yopishtirib, hassa ushlab, yolg'on bobo bo'lib oladi. Bizni o'zimizni qori bobo, qori amakilar har doim Qur'on o'qib yurishadi. Rostakam qori ular. Bolalarni odobga o'rgatib, yaxshi bo'layaptimi, yo'qmi, har doim tekshirib turishadi. U qori bobolarni sovg'a tayyorlaydigan ishxonasi bormi? Unaqa joyi yo'q, har yili to'planadigan joyi bor. Makkada. Ha, esimda, katta masjidda qora uyni atrofida aylangan. Ana, musulmonlar o'sha qora uy, rostakam masjidda. Rostakam Ka'bani atrofida aylanadi. Yolg'ondakam plastmassa archani atrofida aylanmaymiz biz. Sovg'alarni qori bobolar qayerdan olishadi? O'zi asli hamma sovg'alarni bizga Alloh beradi. Biz ularni yaxshi bolalarga tarqatamiz. Mana, o'sha sovg'ani ichida nimalar bo'ladi? Shokolad, apelsin. Ana. Shokolad nimadan qilinadi? Kakaodan, sutdan. Kakao yerda o'sadi. Kim o'stiradi? Kim unga yomg'ir yog'daradi? Alloh. Sutni sigir beradi. O't yesa sutga aylanadi. O'tni kim o'stirgan? Alloh. Apelsin daraxtini ham Alloh yaratgan. Alloh o'stiradi. Alloh shirin qilib pishiradi. Apelsin daraxt qayerda bo'ladi, dada? Ko'proq Vietnamda, Xitoy, keyin yonidagi Kambodjada. Ota shunday dedi-yu, o'zini to'xtata olmay kulib yubordi. Bolalarga bolalarni tilida tushuntirganga nima yetsin?